hayotda hamma narsaning qadrini yomon ahvolga tushganingdagina anglab yetasan deyishadi bugungi filmimizda esa xuddi shunday holatlardan biri bo'ldi chunki ayrilib ketishiga ozgina qolgan juftlik faqatgina yomon ahvolga tushibgina bir birlariga qadrli ekanliklarini anglab yetishdi diqqat eski kanalimizda vaqtinchalik muammolarga duch kelganimiz uchun bu kanalga ko'chishga majbur bo'ldik bu kanalimizni ham qo'llab quvvatlab obuna bo'lasizlar degan umiddamiz film judayam qiziqarli oxirigacha ko'rib layk bosishingizdan aniq chiqmasin demak siz bilan qisqa metraj kanali quloqchilaringizni taqing va boshladik tak hammasi er xotinlar josh va sofiyani ko'rsatishdan boshlanadi hozirgi vaqtda ularning munosabatlari uncha ham yaxshi emas va tez kunlarda ular ajrashib ham ketishlari mumkin edi ularning do'sti markus esa nimadan urush qilishlarini umuman tasavvur ham qila olmasdi shuning uchun ham ular kelganlarida ular aniq yotib o'rtalarida biror narsa uyg'onib qolarmikin deb mehmonxonadan ularga bilib turib bir kravatligina xonani buyurtma beradi lekin shu yerda ham eski bodring u bilan bir xonada qolishi yoqmay boshladi va shunday qilib ozgina janjalchadan so'ng er xotin tashqariga chiqishga baribir majbur bo'lishdi va o'zlarini xuddi baxtli er xotinlardek tuta boshlashdi lekin shunday bo'lsada ularning do'sti markus baribir nimadandir shubhalanadi va sal o'tib safiya turib ketganda josh shohiri tan oldi ular safiya bilan ajrashishmoqda va nihoyat ertangi kun ham keldi safiya yurishga chiqmoqchi bo'ladi ularning do'stlari markus esa eng oxirida yurishga chiqmasligini aytgandi shuning uchun ham ular o'z narsalarini administratorning yoniga tushishdi va undan eng yaqin yo'lni ko'rsatishini so'rashadi ishchi xodim ularga eng yaqin yo'lni ko'rsatadi lekin u yo'ldan foydalanish juda judayam xatarli ekanini aytadi lekin joshning tabiatga qarshi turib xatarli yo'lni hech qanday muammosiz bosib o'tishga ishonchi komil edi shuning uchun ham juftlik xuddi o'sha xatarli yo'ldan yo'lga chiqishni boshlashdi lekin ozgina yurib chaqmoq urishi boshlanadi shunda juftlik bunday xatarli yo'lni bunday ob havodadav ettir olmasliklarini bilib orqaga qaytishadi lekin ular mashinaning yoniga kelganlarida bu yerda allaqachon qandaydir begona erkak ularning mashinalarini ochishga harakat qilayotganini ko'rib qolishdi o'g'ri o'ylanib o'tirmasdan o'z to'pponchasini oladi josh esa eng yaxshi himoya bu hujumligini bilib bunga tashlandi lekin o'g'ri o'z hushini yo'qotmaganligini ko'rib ular o'rmonga qarab qocha boshlashadi yomg'ir yog'ishi kuchayib borardi o'g'li esa ularning orqasidan to'pponcha bilan quvardi shuning uchun ular o'g'ri o'z hayotidan qo'rqib izimizdan kelmaydi deb o'sha xatarli qisqa yo'ldan qocha boshlashadi lekin ozgina o'tib sofiya joshni yo'qotib qo'ydi va yiqilib ham tushdi va botqoqlikka ham tushib ketadi u yerda bechora qiz qanchalik harakat qilmasin botqoqlikdan chiqa olmaydi lekin baxtiga ko'ra uning baqirishlaridan josh u yerga qo'lida tayoqchasi bilan yordamga keladi lekin o'sha tayoqcha birinchi navbatdayoq o'rtasidan sinib ketdi sofiyaning panikasi esa asta sekin borib oxiri u botqoqlikning ichiga kirib ketadi buni ko'rgan josh esa oxiri sofiyaning oldiga tushishga majbur bo'ldi va sekin asta uni botqoqlikdan chiqarib oladi erkak uni qutqarishga muvaffaq bo'lgan bo'lsada endi ularning ikkisi ham qopqonda edilar josh safiyadan kamroq harakat qilishini so'raydi shu usul bilan ular botqoqlikning ichida cho'kib ketmasdan ko'proq turishlari mumkin edida sofiya u yerda yapaloq turgan bir tuxumni ko'rdi va uning cho'kib ketmasligidan hayron bo'lib o'zi ham yapaloq bo'lib yotib olib bu yerdan chiqib ketmoqchi bo'ladi lekin shu paytda uning oyoqlari bir xalati narsaga tega boshlaydi uni ko'tarib nima ekanligini ko'rishganda esa ular shokka tushdi. chunki bu chuqurda cho'kib ketgan ulardan boshqa 3-chi odam ham bor edi va ular uning sumkasini kovlab ichidan garmoshka fonarik pichoq va ichida ikkita o'qi bor miltiq topishadi osma sumkadan esa haqiqiy arqon to'qisa ham bo'lardi bu vaqtda ularning do'stlari mark kuz juftlikni izlay boshladi va administrator ularning yurishga chiqib ketganini aytishi bilan o'sha yerda bir begona erkak sofiyaning sumkasi bilan paydo bo'ladi yigit esa hayollaridan nimalardir o'tib birdaniga unga hujumga o'tdi juftlik esa bu paytda arqon yasashga harakat qilishardi lekin bu arqon bilan hech narsa arlashib olishning iloji bo'lmaydi shu paytda ularning ustidan vertolyot uchib o'tadi josh taqdirga tan berib o'zining o'limini tan olgandi lekin sofiya bunga ko'nmasdan ertlyotning diqqatini tortaman deb shu yerda olov yoqmoqchi bo'ladi buning uchun esa sumkadan qolgan arqonlar yaxshigina to'g'ri kelardi lekin josh undan bunday qilmasligini yalinib so'raydi chunki agarda olov yonib vertalyotlarni ko'rmasdan o'tib ketsa ularni qutqarib olishlari uchun bo'lgan oxirgi imkoniyati ham puchga chiqadi shunday qilib muhokamani deb vertalyot ham uchib ketdi shunda sofiya kurtkani kesib bundan uzunroq arqon yasash taklifini beradi lekin josh bunga rad javobini ber chunki agarda ularning ustida issiq kiyimlari bo'lmasa ularning tanalari bu sovuq botqoqlikda tezroq sovib tugaydi hammasi yomonlasha boshladi chunki sofiyaga yovvoyi chumollar hujum qilib hamma joyni tishlay boshlashdi shunda josh unga ularning ustidan aroq quyishni aytadi va bu uslub albatta yordam berdi lekin qiz tushunardiki josh o'sha aroqning yarmini ichib mast bo'lib qolib nimalarnidir aljiray boshlagandi josh emotsiyalarini tuta olmay undan kechirim so'rab ularning ajrashishlari unga qiyin bo'layotganini valdirab qoldi qiz biror kimning diqqatini tortish uchun vaqt kelganda miltiqdan foydalanishni taklif qiladi hozircha hech kim yo'q shuning uchun ham o'zining rimanni bog'lab orqonni yanada uzunroq qilishga harakat qilib ko'rish kerak lekin joshning ishonchi komil ediki bu aniq yordam bermaydi shunchaki markusni kutishlari kerak sofiya esa shunchaki markusga ishonib qolmoqchi emas shu vaqtda birdaniga joshning orqasidan zaharli ilon paydo bo'ladi sofiya miltiq bilan ilonni otishga muvaffaq bo'ldi lekin hammasi kech bo'lganda joshni allaqachon ilon chaqib olgan zaharning kuchini kamaytirish uchun qizning qo'lini bog'laydi lekin asta sekin bir joshning ahvoli og'irlasha boshladi josh o'zini yomon his qilib hayot tugashiga 6 soatgina qolganligini aytdi politsiya mahkamasida markus o'g'ridan juftlikni oxirgi marta ko'rgan joyni ko'rsatishga majburlay boshlaydi shunda o'g'ri uning qimmatbaho soatiga ega bo'ladi o'g'ri ularni o'ldirmaganligini tan oldi lekin ularning hayotligiga ishonchi komil emas chunki ular yo'qolgan joy xavfli botqoqliklar va lollar makonidan tashkil topgan markus ham mehmonxonada urush chiqarganligi uchun o'g'ri bilan birga qamoqxonaga tushib qolgandi va eshikning yoniga kelib buni chiqarib yuborishlari va o'z do'stini qutqarmoqchi ekanligini aytadi lekin politsiyachilar uning gapiga ishonishmadi salo'ti joshning tanasida -sa lonning zahri asta sekin qonli to'qimalarni hosil qilib tarqala boshladi sofiya bunday qiyin ahvolda joshni yo'qotishga tayyor emas edi shuning uchun ham pichog'ini qistirib joshning bo'ynidagi shakllangan qonli to'qimani kesib zaharni chiqarib tashlaydi bu holat tugagandan so'ng ularning ikkisi ham shokdan o'z hushlarini yo'qotishdi taxminan bir soatlardan so'ng juftlik o'ziga kelishdi joshning ahvoli esa ozgina yaxshilangandi sofiyani aqli kirib ni qutqarishga ahd qiladi lekin birinchi navbatda yana arqonni uzaytirib o'sha londan o'ch olmoqchi edi josh uxlab qoldi sofiya esa ilonning e'tiborini tortish uchun unga narsalarni ota boshlaydi va lon yaqinlashishi bilan unga qaratib o't ochdi lekin unga tegmadi endi pichoq bilan unga hujum qilish kerak edi lon esa uni kutib turmasdan orqadan hamla qildi sofiya lon bilan kurashayotgan bir vaqtda uning tang ahvoldaligini ko'rgan erkak pichoq bilan ilonga hujum qilib uni o'ldiradi endi yanada yengilroq bo'ldi chunki juftlik ilonni ham o'sha arqonga o'rab undan arqon sifatida foydalanib safiya u yerdan chiqib oladi chiqib bechora erkakka o'z qo'llarini cho'zganida u botqoqlikdan chiqa olmasligini aytdi chunki ilonning zahri butun tana bo'ylab tarqalib bo'lgandi va uni judayam holsizlantirgandi shu kuni chuqur tunda yordam izlagan sofiyani markus topib oladi safiya ularga birinchi navbatda joshni qayerdan izlash kerakligini ko'rsatdi va nihoyat hoyat oxirda joshni ham qutqarib kelishdi va er xotin bir birlarini ko'rib xursand bo'lganliklaridan sevgilari oshib toshib ketib bir birlardan bu olishdi va endi umid qilamizki ular hayotga o'yin qilmasdan bir birlardan xursand bo'lib qisib yashashadi shu bilan esa filmimiz baxtli yakun topdi Agar ta film sizga yoqqan bo'lsa layk like bosib kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin siz bilan qisqa metraj bo'ldi xayr salomat bo'ling